Barcha barchaga assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Sizlar bilan men Gavharshod begim Bintu Zufar va siz The Muallima kanalidasiz. Azizlar, esingizda bo'lsa va'da bergandim. Lug'atlar haqida ham videolar tayyorlashni. Ko'pchilik kunlik videolar tayyorlashni iltimos qilishyapti. Afsuski, hozirgi kecha kunduzda buning biroz ilojisi yo'q, lekin qo'ldan kelgancha ko'proq videolar tayyorlashga, video darslar, lug'at haqidagi video darslar, grammatika video darslari tayyorlashga ko'proq harakat qilaman inshaalloh va sizlar ham subscribe tugmasini bosishni like, dislike tugmalari bilan meni siylab turishni ham unutmang. Agar ingliz tilini o'rganayotgan do'stlaringiz, tanishlaringiz bo'lsa, albatta kanalimga taklif qiling. Chunki tilni o'rganishda eng maroqli va zavqli qism bu uni do'stlar bilan o'rganish. Bugungi videoda esa biz sizlar bilan ingliz tilida eng ko'p ishlatiladigan 100 ta so'z haqida gaplashamiz. Demak, so'zlarni bir boshdan boshlasak. The aniq artikl hisoblanadi va u aniq narsalar oldidan ishlatiladi. Misol uchun, mana bu gap. The sun rises in the east. Quyosh sharqdan ko'tariladi. Quyosh aniq bo'lganligi uchun uning oldidan the artikli ishlatildi. Ikkinchi so'zimiz of. Uning tarjimasi ning, ya'ni biror narsa ning deb of qo'shimchasini qo'yishimiz mumkin. Misol uchun, the center of the city is empty. Shaharning markazi bo'sh. Of the city, shaharning. And va bog'lovchisi. And va. Misolga e'tibor beramiz. Jane and Jack are siblings. Jane va Jack aka-ukalar. Jane and Jack. Jane va Jack. To'rtinchi so'zimiz a noaniq artikli va u noaniq narsalar oldidan ishlatiladi. Misol uchun I bought a very interesting book. Men juda ham qiziqarli kitob sotib oldim. Keyingi 5-chi so'zimiz esa to qo'shimchasi. U ga yoki da deb tarjima qilinadi. Bu gapga bog'liq. Misol uchun I've been to Italy. Men Italiyada bo'lganman. Ya'ni bu yerdagi tarjimasi to'ning da deb tarjima qilinadi. 6-chi so'zimiz in. U ichida deb tarjima qilinadi. Ya'ni biror narsaning ichida bo'lsa, siz in qo'shimchasini, ya'ni predlogini ishlatishingiz mumkin. Misol uchun the book is in the bag. Kitob sumkaning ichida. Keyingi so'zimiz is. To be fe'lining 3-chi shaxs hozirgi zamon uchun ishlatiladigan shakli. Is. Jane is a maths teacher. Jane matematika o'qituvchisi. Keyingi so'zimiz you. You olmoshi. Uni biz 3 xil shaklda tarjima qilishimiz mumkin, ya'ni siz, sizlab, sen, sansirab va ko'plik uchun sizlar. Misol uchun are you an accountant? Siz hisobchimisiz? Yoki sen hisobchimisan? Keyingi so'z that ko'rsatish olmoshi anavi. Anavi that. Misol uchun mana bu gapni olamiz.
I need that book. Menga anavi kitob kerak. That book. Anavi kitob. Keyingi so'zimiz it. It olmoshi. U jonsiz narsa yoki hayvonlar uchun ishlatiladi. Va masalan, I like it. Menga u yoqdi. I like it. Menga u yoqdi. Keyingi so'z he olmoshi. O'g'il bola uchun ishlatiladi va u deb tarjima qilinadi. He. U. He. He is an engineer. U muhandis. He is an engineer. U muhandis. 12-chi so'zimiz was. Was. To be fe'lining o'tgan zamon shakli va 3-chi shaxs birlik uchun. Masalan, that was a doctor. U doktor edi. That was a doctor. U doktor edi. Keyingi so'z for. For. Uchun. Predlogi for uchun. I bought it for you. Men buni sen uchun oldim. For you. For you. Sen uchun. Keyingi so'zimiz esa on predlogi va uning tarjimasi ustida. Biror narsaning ustida. On. There was a book on the table. Stol ustida kitob bor edi. There was a book on the table. Keyingi so'z are, to be, bo'lmoq fe'lining hozirgi zamon ko'plik shakli. They, you, we uchun ishlatiladi. Misol uchun, there are a lot of interesting places in this town. Bu shaharda juda ko'p qiziqarli joylar bor. Keyingi so'zimiz as, dek deb tarjima qilinadi. As. As. I worked there as a manager. Men u yerda manager bo'lib ishladim, ya'ni menejerdek. Manager bo'lib ishladim. With. With. Bilan. With. Bilan. Va misol, I work with Mike. Men Mike bilan ishlayman. With Mike. Mike bilan. 18-chi so'zimiz his. His o'g'il bola uchun ishlatiladi va uni tarjimasi uning. Ya'ni unga tegishli, uning. That's his book. U uning kitobi. Ya'ni kitobni ko'rsatyapmiz va that's his book. Bu uning kitobi deb aytyapmiz. Keyingi so'zimiz they. Ular. They olmoshi ular deb tarjima qilinadi. Misol uchun they are football players. Ular futbol o'yinchilari. They are football players. Ular futbol o'yinchilari. 20-chi so'zimiz I olmoshi. I, ya'ni men deb tarjima qilinadi. I am an English teacher. Men ingliz tili o'qituvchisiman. I'm an English teacher. At tarjimasi da. At da. 22-chi so'z be bo'lmoq, to be fe'lining infinitiv shakli, ya'ni hech narsa qo'shilmagan shakli. Be bo'lmoq. This bu ko'rsatish olmoshi. This bu. Bu manavi. Have ega bo'lmoq. Have ega bo'lmoq. Bu shaklni biz I, you, we, they uchun ishlatamiz. Keyingi so'zimiz from. From dan deb tarjima qilamiz. Qaysi yerdandir-da, qayerdandir. From. Or yoki. Or yoki. U yoki bu. This or that. One. Bir. Ya'ni sanash, tartib raqami, soni. One. Bir. One. Bir. Keyingi so'zimiz
had. Had. To have ega bo'lmoq fe'lining o'tgan zamon shakli. Ya'ni I have hozir menda bor, I had menda bor edi. Keyingi so'zimiz by. By kimdir tomonidan yoki by 5 o'clock bo'ladigan bo'lsa, soat 5 gacha deb tarjima qilish mumkin. 30-chi so'zimiz word. Word ya'ni so'z. Word so'z. Keyingisi but. But lekin, ammo, biroq. But. Keyingi so'zimiz not. Qo'shimchasi, ya'ni yuklamasi, u fe'lga yordamchi fe'llarga inkor shaklini berish uchun qo'shiladi. Keyingi so'z what. Nima? What. Nima? So'roq so'zi. What. Nima? All barcha yoki hamma. All barcha hamma. Were to be bo'lmoq fe'lining ko'plik shakli va e'tibor bering, bu o'tgan zamondagi shakli. We biz olmosh, ya'ni kishilik olmoshi we biz. When so'roq so'zi when qachon. Egalik olmoshi va uning tarjimasi ularning. If agar if. Keyingi so'zimiz will. Kelasi zamon yashovchi qo'shimcha hisoblanadi va uning shakli bitta. Will. Up tepaga. Up tepaga. Bu ham predlog va tarjimasi tepaga. Up. Other. Boshqa. Other. Boshqa. Keyingi so'z about. About. Haqida. About. Haqida. About. Out. Out. Tashqari yoki tashqarida. Out. Out. Many. Many. Ko'p. Many. Ko'p. Then. Then. Keyin. Then. Keyin. Them. Them.
ularga, ularni. Them, ularga, ularni. These, these, bular, manavlar, ya'ni ko'rsatish, olmashi. Va 60-chi so'zimiz so. So, shunday, shunday qilib. Keyingisi esa sam. Sam, bir qancha. Sam, bir qancha. Sam. Her, her, uning, qiz bola uchun. Ya'ni egalik olmoshi qiz bola uchun ishlatamiz, uning. Her. Wird, wird. Will, kelasi zamon yordamchi fe'lining o'tgan zamondagi shakli. Wird. Keyingi so'z make, yasamoq, qilmoq. Make, yasamoq, qilmoq. Like, like, yoqtirmoq, o'xshash. Like, yoqtirmoq, o'xshash. Him, him, uni, unga. Him. Into, into, ichiga, biror narsaning ichiga. Into, into. Time, vaqt, time, vaqt. Has, has, ega bo'lmoq va uchinchi shaxs birlik uchun ishlatamiz, ya'ni he, she, it uchun. She has, he has, it has. 70-chi so'zimiz look, qaramoq. Look, qaramoq. Look. 2, ya'ni tartib raqam soni 2, 1, 2. 2, 2. 1, 2. More, more, ko'proq. More, ko'proq. Many, ko'p, more, ko'proq. Write, yozmoq. Write, yozmoq. Go, go, bormoq. Bu juda ham mashhur fe'l. Buni menimcha hamma biladi. Go, bormoq. See, ko'rmoq. See, ko'rmoq. Number, number. Son, raqam, number. No, no, ya'ni yo'q. No. Way, way, yo'l. Way, yo'l. Could, keyingi so'zimiz could. Keyin qila olmoq modal fe'lining o'tgan zamon shakli. Could. People. People. Odamlar. People. Odamlar. My. My. Egalik olmoshi, ya'ni mening deb tarjima qilamiz. My. Then. Than, dan ko'ra, ya'ni biror narsani qiyoslayotganda ishlatamiz. Dan ko'ra, than. First, first, tartib raqami, ya'ni birinchi. First. Water, water, su, su, water. Been. Bo'lmoq, ya'ni to be bo'lmoq fe'lining 3-chi shakli. Uni asosan biz perfekt zamonlarda ishlatamiz. Keyingi so'zimiz call. Qo'ng'iroq qilmoq yoki chaqirmoq. Call. Call. Who? Kim? Who? Kim? So'roq so'zi. Who? Kim? Oil. Oil, yog,
yoki benzin, yoki ya'ni neft ma'nosida. It's uning. Now, hozir. Find. Topmoq fe'li. Find. Topmoq. Long. Uzun. Long. Uzun. Down. Pastga. Down. Pastga. Day. Kun. Day. Kun. Did. Boya ko'rdik, do fe'li. Do fe'li qilmoq deb tarjima qilinadi va did uning o'tgan zamon shakli hisoblanadi. Get olmoq. Keyingi so'zimiz esa bizda come kelmoq. Made, make, yasamoq fe'lining o'tgan zamon shakli. Made, yasadi. May, mumkin. Bu modal fe'l va u mumkin deb tarjima qilinadi. May. Va oxirgi 100-chi so'zimiz part. Qism deb tarjima qilamiz. Part. O'ylaymanki, mana endi siz ingliz tilida eng ko'p ishlatiladigan 100-ta so'z bilan tanishib ham oldingiz. Lekin bu so'zlarni avvaldan ham bilishingizga ishonchim komil azizlar. Ana endi ularni mustahkamlab olish uchun albatta ular ishtirokida gaplar tuzing va izohlarda yozib qoldirsangiz, men juda ham xursand bo'laman. Video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosish sizdan azizlar. Keyingi videolarimda ko'rishguncha omon bo'ling.